O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan yoshlar bilan ishlashni samarali tashkil etishda madaniyat, san'at, sport, axborot texnologiyalari, kitob o'qishga qiziqishni oshirish bo'yicha ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus doirasida kombinatda qator tadbirlar tashkil etib kelinmoqda. Xususan 22 may kuni kombinat yoshlar ittifoqi tomonidan korxona bo'linmalarida mehnat qilib kelayotgan yoshlar o'rtasida 5 tashabbus, 5 imkon shiori ostida sport musobaqalari bo'lib o'tdi. Olmaliq kon metallurgiya kombinati sport majmuasida sportning tosh ko'tarish, yugurish kabi turlari bo'yicha bahslar o'tkazildi. Kombinat yoshlarining shiddatli kurashi bilan o'tgan musobaqada Olmaliq metallurg qurilish tresi ishchisi Xurambek Otajonov tosh ko'tarish bo'yicha eng ko'p natija bilan g'oliblikni qo'lga kiritdi. Markaziy ta'mirlash mexanika zavodidan Jasur Ibragimov 2-chi, Qalmoqir kon boshqarmasidan Sardor Nazarov 3-chi o'ringa munosib topildi. 3 kilometr masofaga yugurish bahslarida idoraviy harbiylashgan qo'riqlash xizmatidan Oxunjon Mamatqulov, mis boyitish fabrikasidan Akrom Aynaqulov, idoraviy harbiylashgan qo'riqlash xizmatidan Farruh O'rolovlar kuchli uchlikdan joy olishdi. Qizlar o'rtasida 1 kilometr masofaga yugurish bahslarida maraga 1-chi bo'lib, ijtimoiy obyektlar boshqarmasi ishchisi O'g'loy Ashurmatova yetib keldi. Mis boyitish fabrikasidan Ziyoda Aymatova, Qalmoqir kon boshqarmasidan Madina Turdimatovalar 2-chi hamda 3-chi o'rinlarni egallashdi. Shu kuni Olmaliq shahar bolalar va o'smirlar sport maktabida suzish bahslari ham tashkil etildi. Musobaqa g'oliblari faxriy yorliq hamda pul mukofotlari bilan taqdirlanishdi.